Rahbar yo'qmi? Qayerda endi ish vaqti bu? Ana shu aholi atrofda gaz yetib bormagan. Gazni ko'rmagan bu vaqt. Xatam yozib berishmadi. Shunchaki qurishga sizlarga ruxsat yo'q. Syomkaga qarshiligim yo'q. Namanganda men muammo ko'tarmaganman shu kungacha. Bosim o'tkazishini bir o'zidan o'zi Nimaga mumkin emasligini asos bilan keltirib, bugun qonunni mana bu yerda mana bu narsa qurish mumkin emas. Pishgan g'ishta qilinglar deydi. Mana hattoki biz aholiga gaz yetkazib berish maqsadida rizqini deb bor, rizq xudodan. To'siq bo'lish kerak yo'q, karvon ko'p rizqi bo'ladi. Tizim orqali. Mana sizga shuni aytmoqchiman-da. Ofitsialni qog'oz bermayapti, borib mumkin emas deb og'zaki gapiring. Qora niqobli shaxslar kim? TV. Men Ubaydullayev Shohruh Valijonovich bo'laman, mustaqil metanda rahbari bo'laman. Tadbirkorlik qilish maqsadida shu Pop tumani Sirdaryo massivining Orom hududida joylashgan bir yerimiz bor edi. Shuni hamkorlik qilish maqsadida ishchi o'rin 40 dan ziyod ishchi o'rin yaratish maqsadida shu yerda ya'ni gaz quyish avtomobillarga yoq gaz to'ldirish shoxobchasi qurish maqsadida foydalanmoqchi edik. Endi u yerda mana hujjatlarimizga tayanadigan bo'lsak, 2020-yilda 12-avgustda Pop shahar hokimining 706 sonli qaroriga asosan yer ajratilgan edi 50 sutkacha. Shu hujjatlarimizga asosan hamma ma'lumotlarni yig'ib, hujjatlarimizni to'liq shakllantirdik. Ya'ni bu yerda loyihalar bo'lgan edi, hamma yo'q tayyor shakllangan edi. Undan keyin bizda azgina rejalarimiz o'zgarib, ya'ni kutish zali, turar binolar, ya'ni vertikal holatdan gorizontal holatga o'zgartirganimiz sababli bizi bitta ozgina xatoligimiz bo'lgan. Bizi kelib shu viloyat hokimiyatidan Namangan viloyat hokimiyati qurilish bo'limidan kelib to'xtatib ketishdi. Bizi ogohlantirishdi. Biz xop dedik. Ya'ni loyihalarimizni o'zgartiramiz, ishimizni davom ettiramiz, talabga javob qiladigan qilib shakllantiramiz degandik. Bo'pti, shularni bajaringlar va qurilishlarni bemalol davom ettirsalaring bo'ladi deyishdi. Keyin biz boshqatdan ya'ni qurilish holatini to'xtatdik, faoliyatimizni to'xtatib turib, qurilishni butunlay to'xtatib turib, hujjatlarimizni shakllantirdik. Loyihamizni yangiladik, yangitdan loyihani chizdirib, tayyorlab oborilgandan keyin nimagadir endi ertaga vakolatli odamlar bizning loyihalarimizga qo'l qo'yib berishlaridan bosh tortishdi. Lekin bizga hech narsa tushuntirishmadi, ya'ni asos keltirib berishmadi, bir qog'oz ham berishmadi, hatto xat ham yozib berishmadi. Shunchaki qurishga sizlarga ruxsat yo'q. Endi biz shu qarorlarni olib, loyihalar chizdirib, quralmasdan, ishchi o'rin yaratarmasdan sarson bo'lib yuribmiz mana hozirgi holatda. Endi mana viloyat hokimi, ya'ni mutasaddi organlar, javobgar shaxslar bizga hech qanday ma'lumot berishmayapti. Qani bizga bir xatoyimiz topib berishadimi yo bir asos topib berishadimi? Bizga nima to'sqinlik qilyapti va qayerda biz xato qilyapmiz? Shuni bizga yordam berishlarini so'raymiz. Hozirgi kunda shu loyihamiz bo'yicha kadastrdan o'tkazib, loyihalarimizni shakllantirgan holda ro'yxatdan ham davlat ro'y xizmatlaridan ro'yxatdan ham o'tkazib qo'yganmiz.
mana şu zapravkamizga ajratilgan yerimiz bo'ladi. Mana şu arqa tomonda aholi, ya'ni biz mana shu shetda aholisiga ishchi o'rni yaratmoqchi edik. Gaz olib kelmoqchi edik shetga. Mana bu yerda tashlandiq joylar bo'lgan oldin. Shu yerga bitta chiroyli shopir akalarimizga yordam bo'ladigan, og'irini yengil qiladigan bir chiroyli shaxobcha qurmoqchi edik. Xo'p, mana shu zapravkamizni hozir to'xtatib qo'yishdi, har xil bahonalar, har xil gap-so'zlar bilan. Endi bizda asosiy muammo kelib, aybimizni aytishdi. Mana shu binolarda, ya'ni mana operatorski binolar bo'ladigan bo'lsa, kutish zali bo'ladigan bo'lsa, bizga aytishdi, shlakabokda qurish mumkin emas, pishgan g'ishtda qilinglar deydi. Mana hattoki biz o'zimizni xarajatga qo'yib bo'lsa ham, shlakabloklarimiz buzdirib tashladik. Bo'pti, pishgan g'ishtda qilamiz. Endi mana bu yerlar, mana bu aholilarni biz ish bilan ta'mirlamoqchi bo'ldik, ishchi o'rni yaratmoqchi edik. Shetda yoshlarimiz bor, chiqishdi. Biz agar zapravka qurilsa shetda ish beringlar deb chiqishdi, xo'p dedik. Ular shetda mehnat qilib turishgandi. Lekin o'sha yuqori turuvchi odamlar kelib, har xil bahonalar bilan bizni xullas ish faoliyatimizga to'sqinlik qilishyapti, ya'ni tadbirkorlik faoliyatiga to'g'ridan-to'g'ri to'siq bo'lyapti. Lekin bizga isbot qilib berishalmayapti, topib berishalmayapti, har xil bahonalar bo'lyapti xolos. Aziz kuzatuvchilar, ko'rib turganingizdek, biz ayni damda Namangan viloyatidagi bir tadbirkor akamizga yuzlanib turibmiz. Bu tadbirkorimiz mana shu tashlandiq bir xaroba bo'lib yotgan joyda bir aholiga gaz yetkazib berish maqsadida shu yerda aholisidan 40dan ziyod yoshlarini ish bilan ta'minlash maqsadida shu yerda Pop tumani hokimining qaroriga asosan metan gaz quyish shoxobchasini tashkil qilish uchun ruxsatnomalarni olgan. Lekin qo'lidagi barcha hujjatlari bilan tanishib chiqdik. Barcha hujjatlari, kerakli hujjatlari mavjud bo'lsa-da, qora niqobli shaxslar kim? Bu tadbirkorga to'siqlardan yuzaga keltirib chiqayotgan, sun'iy to'siqlarni yuzaga keltirib chiqayotgan qora niqobli shaxslar kimligi bo'yicha biz UZ Global TV axborot agentligi jurnalistik surishtiruvini davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Rahbar yo'qmilar? Qayerdan ish vaqtida? Ish vaqtida qayerda o'tdilar? Shomkaga qarshiligim yo'q. Faqat ozgina tushunib mohiyatiga yetsak bo'ladi. Bo'ldi, men bemalol aka, biz nima yo'q, e'tirozimiz yo'q. Xo'p, aka, biz shu mustaqil metan tadbirkorimiz aka. Bizim maqsadimiz aka shu imkon bor joylarda ishchi o'rni yaratish bo'lyapti. Xo'p, bir tanishlarimiz orqali mana bu Oromni bilasiz, Pop bilan Chust o'rtasida Orom mafiyasi bor. O'sha yerda gaz zapravkalar bor, yon berida bir yer mavjud bo'lgan ekan. U mana hujjatli, asosli loyihalar chiqqan, qarorlar chiqqan, kadastrlari bo'lgan, hamma yo'g'i bo'lgan foydalanishgacha bo'lgan hujjatlar hammasi bor. Ro'yxatdan ham olib, davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. O'tkazilgan, hamma yo'q, mana hujjatlar bor, kami bo'lsa masalan ko'rib beraveras. Xo'p, biz shu yerga gaz zapravka qurib turdik. Loyiha asosida bor, mavjud loyiha asosida qurib turdik. Bizning xatoligimiz bo'ldi. Bitta shu binoni bizga ma'qul kelmadi, shopirlarga noqulaylik tug'diradi degan maqsadda biz ozgina joyini o'zgartirdik uni. Loyihadan chetlashdik. Ha. Keyin shu jarayonni qurib turdik. Endi lekin biz loyihachiga aytib, loyihani o'zgartirish haqida buyruqlarni berib, to'lovlarni qilib, hamma qonuniy ketib turdi. Xo'p, bir oy mobaynida biz etki qancha dur mablag' tikdik, qoloq yerlarni shu obodonlashtirib, hamma yo'ni qilib qilib turdik. Keyin bir kun o'sha nima viloyat hokimini o'rinbosari bor ekanlar. Said Ahmad aka degan. Qurilish bo'yicha o'rinbosari. O'sha kishim o'tib qoldilar o'sha yerda. O'tib qolishdi, aytdilarki, bu yerda nima qurilish qilyapsizlar dedilar. Biz aytdik, shunaqa zapravka quryapmiz. Xo'p. Hujjatlar bilan tanishib chiqsam, endi men mavjud hujjat asosida sotib olganman-da u yerda, tekshirib ko'rib olganman. Sotib olganman.
ruxsat bor, hamma yo'q bor, faqat etki investor yetishmaydi xolos. Mablag' yo'q, qurib bitgan. Shuni sotib olganmiz. Hujjatlarni berdim, hamma yo'qdi, ko'rdilar, ko'rib turib, "Ey, loyihadan chiqib ketibsizlar", dedilar. "Xo'p", dedim, "men loyihaga topshiriq berdim, loyiha o'zgartirilyapti. Endi mana bu havon yaxshiligida shu davom ettirib turdik. Loyiha lekin bo'ladi. Ba'zi foydalanishga qabul qilishda baribir hujjatlar bir qator o'tadi nazoratda, ya'ni o'sha mas'ul odamlar ko'rib chiqib keyin ruxsat beradi. Keyin aytdiki, "Yo'q", dedi, "hozir to'xtatasizlar qurilishni", deyishdi. Keyin biz aytdik, "Nimaga xop to'xtatishimiz kerak? Loyihadan chetga chiqsan. Keyin mana bu operatorskiy binolarda shlakoblokda qilyapsan", dedi. Keyin aytdim, "Aka", dedim, "e'tibor qaratdim, men ko'p joyda, masalan, Namangan zonasida ham ko'p zapravkalar bor ekan. Ko'rdim, aka, dedim, "hammasi shlakoblokda quryapsan. Yo'q, bunga ruxsat yo'q", dedim. "Mayli, xop, bunga ham xop", dedim. Turgan joyida buzdirdim, yiqitdim shlakoblokni. O'zimdan rasxod bo'lsa mayli deb yiqitdik, pishgan g'ishta qilamiz dedik. "Hozir to'xtatasan, xo'p, xat bering, asosli qilib bering, qonun doirasida qilaylik", desek, o'sha yerda arxitektura, keyin pop shahar hokimini qurilish bo'yicha muvonini jo'natib, men saplagan pulga u Samsung jo'natib buzdiraman deb turib oldi-da. Men bu yerga pul saplaganman, mablag' saplaganman. Mayli, to'xtatdi, lekin buzdirishga nima haqqingiz bor? Deb ozgina shu tortishib qoldi. Keyin u akalar yaxshi inson ekan, tushuntirdi, "Aka, qurilish to'xtating, xo'p, to'xtatdik, ketdi u odam, ketdi u odamni qaytarib bera olmadik." Xullas, oxir-oqibat aka loyihani qildik mana. Tayyor, o'zgartirdik. Endi bu loyihani biz 1 oy, 1 yarim oy ichida tayyorlab bo'lgandik. Keyin bu loyihani biz o'sha bizni hujjat yurituvchi xodimlarimiz bor, qurilish hujjatini yurituvchi xodimimiz bor. Xullas, olib kelingan, mana pajarni xulosa bergandan keyin endi qurilish bo'limi xulosa berish kerak. Xullas, oling soling bo'lyapti. Etga borsa menga emas, u yoqqa bor, yo'q, men ruxsat bermayman. Qarochi bu yerda bizni keyin surishtiruv ishimiz bo'yicha gap tez tarqaladi. Zafarga eshitib turaverib. Kimlardir endi o'sha yerga qurmasin shular zapravka, endi ularda zapravkasi bor, kak biz endi ularga raqobat bo'lamizmi, boshqa bo'lamizmi? Raqobat bo'lsa ham karvon ko'prisqa bo'lik. Biz etdi og'zaki eshitgan gapimiz. Og'zaki eshitgan gapimiz endi yetib kelgan gaplar. Biz etdi aholisini ko'rsangiz, misol uchun o'sha tomondan o'tsangiz, na gazi bor, na mondili suvi bor, na mondili ishi bor-da ularda. Biz ish bilan ta'minlaymiz. Yonimizdan xarajat qilib 250-300 millionga suv chiqarib beramiz dedik o'shalarga. Yordam bo'ladi insoniylik tomonidan. Imkoni bo'lsa, mana xodimlar misol uchun agar ruxsat berishsa borishsa, misol inspeksiya bor, neft inspeksiya bor. Borib agar shu imkoni bo'lsa gaz berish nimamiz bor edi, niyatimiz bor edi. Lekin aka, men tushunmay qoldim-da. Ruxsatni to'xtatish bo'yicha birorta xato olganmisiz? Xato olmaganman. Hech qanaqa xato olmaganman. Gazni jarima qo'ygan, qo'ymadi. Jarima, jasing jarimani qo'ydi, jarimani men to'lab berdim. Bo'ldi, endi loyihani o'zgartirib, ishini davom ettiraverdi. Loyihani o'zgartirib, olib kirgan joyimda to'xtadi. Loyihani o'zgartirgandan keyin, o'zgartirgan holatda tizimga jo'natdingizmi kelish bo'yicha? Tizimga jo'natilgan. Yo, jo'natilmagan. Nimaga? Tizimga jo'natilgan bo'lsa, menga ariza raqamini bering, ko'ramiz. Demak, sizga kelmagan hali, to'g'rimi? Yo, kelgan bo'lsa, menga ariza raqamini aytsangiz. Mana murojaat bilan senga jo'natilgan, sen ko'r desangiz men ko'raman. Podrobni ma'lumot olamiz, lekin kelmagan u joydan. 99% kelmagan. Siz tadbirkorlikingizga bizda qarshiligimiz yo'q. Naborot, siz o'sha yerda qurilish qilib 10-15 ta ish o'rni yaratasiz, boshqa qilasiz, stresschilik, ro'zg'or o'tadi. Xuddi shunaqaki, bizni ham maqsad shu. Faqat aytayapman, men endi o'zim kirishdim, aka, men misol mana siz ismingiz nima? Akramjon. Shohirov aka. Meni hech kimga bizni yomonligimiz yo'q. Xuddi shunday biz ham xohlamaymiz, biroq bizga hali bir bosim o'tkazishini, bir o'zidan o'zi rizqini deb bor, rizq xudodan-ku. To'g'ri. To'siq bo'lish kerak yo'q, karvon ko'p rizqi bo'ladi. Misollar aka, to'g'risi, men uchun o'zimda ichimdan aytayapman. Shuning uchun aka, men sizga murojaat qilaman, men siz aytgan narsani qildirib beraman aka. Bo'ldi. Gap so'zi yo'q. Shakllantirib beraman, sizga jo'nataman. Aka, agar mabodali nima bo'lsa, sizdan yana maslahat olamiz. Yo'q, bexijolat. Endi
mana o'zingiz bitta tashkilotni xodimisiz. Bitta to'siq bo'lsa, bitta kamchilik bo'lsa, qonunan bo'lish kerak, to'g'rimi menga? Og'zaki u misol men uni bir unga qarashli yerga borib o'zimdan o'zim bir narsa qurganim yo'q, yo oyog'imni qo'yib olganim yo'q, o'zim sotib olgan yerim. Faqat bitta aybimiz loyiha bo'yicha qurilish qilmaganmiz. Aybimiz shu, biz aybimizni tan oldik. Biz uzrimizni ham so'radik. Tan jarimasini ham to'ladik, xuddi shunday. Lekin keyingi jarayon shunday bo'lyapti-ku, u bir bahona bo'lib qoldi-da bizni to'xtatishga. Shlaka blokdan unda lekin aka men bilaman, ko'p joyda loyihasi ham bo'lmaydi, boshqasi ham bo'lmaydi, qilgan odam qurib yotibdi. Men uni aytib ham o'tmoqchi emasman. Nimaga biz keldik, bizga shunda shunchalik muammo bo'ldi-ki, hattoki bizga hali bosim ham qilishyapti-da. Ish emas-da bu. Aka xatomizni to'g'rilaymiz deb turibmiz, aybimizni tan olib turibmiz, lekin yo'q, sen betga qurmaysan. Nima uchun qurmayman? Prosta men ruxsat beraman. Nima uchun ruxsat bermaysiz? Qo'poq qilib aytganda oxir aytgis keldi. Dadangiz uyiga qurib turganimi yo'q-ku? Davlatning yeri, davlat yer ajratyapti. Men solig'ini to'layapman. Xalqni ish bilan ta'minlayapman. Yetarli oyligini beryapman. Bir sababchi bo'lyapmiz, xolos biz. Biz Xudodan aka. Ya Xudo xolos yordam qilamiz aka. Aka yordam qilsangiz biz nima emas, men prosta akalarga iltimos qilib kelganim aka, sababi ham shu bo'ldi. Bilay, men o'zim bilay, meni kim hali ovora qilyaptimi yo bizni kamchiligimiz bor, birov aytmayaptimi yo kimdir bizning orqamizdan biron ish qilyaptimi aka, shuni bilay deb keldim men, to'g'risi. Tushuntirib ketmanga ruxsat bersangiz aka. Vaziyatda bunaqa bo'lyapti-ki aka, uzr, ismingiz kim edi? Akramjon. Ahajon aka? Akramjon. Akramjon aka. Uzr, tomoq sal bo'g'ilib qo'ydi. Yo'q, yo'q, mayli, mayli, u tabiiy holat, hozir hammada bor. Akramjon aka, batta vaziyat shunaqangi bo'lyapti-ki, akani bizga chiqishiga majbur bo'lgan, endi sababi uje nazot qolmayapti-da. Mana qarang, salkam 1 million dollar investitsiya kiritayapti. Men borib, ha, qarang, Xudo xolosa kiritdi uni. Kiritganligi bo'yicha ham bor, qani qarang. Aholini borib o'rgandim. Men jurnalist sifatida surishtiruv o'tkazdim. Men baralla gapiraolamanda shu insonni. Ana shu aholi atrofda gaz yetib bormagan. Gazni ko'rmagan u aholi u yerda. Agar u atrofda bilsangiz, siz ham o'sha atrofda gaz yo'q, suv yo'q. Lekin bir yerda ham ko'rsangiz, yer tashlandiq ahvolda yotibdi. Bizda tadbirkor kelyapti-da, nima qurishdan qat'i nazar? Metan quradimi, benzin zapravka quradimi, xizmat ko'rsatish shoxobchasi quradimi? Ana shu yerga metan qurayotganligi asos bo'lib qoladi-da bitta. Sabab bo'ladi-da. Aholi gaz ko'rmagan menimcha. Mana shu bilmayman, sovet davrida ko'rgan bo'lishi mumkin, lekin hozir kungadir u yerda aholisi gaz ko'rmagan. Hozir mana qaysi zamonda yashayapti? 21-asr. Aholi gazli bo'ladi. Eng qizig'i, men baralla gapira olaman. Bu tadbirkor yana bitta narsasi borki, ana shu yerda 40 ta aholi, 40 ta xonadon bo'lsa, 40 ta xonadon 40 tadan bittadan ichidagi odamini ish bilan ta'minlaganda ham 40 ta xonadonni qora qozonini qaynatadi. To'g'ri. Tashlandiq yer arzimagan nech kvadrat? Nech 52 sotik. 52 sotik. 53 sotikdan ana shu arzimagan tashlandiq yerni obod qiladi. Ana shu yerda 40 ta xonadonni tadbirkorlik yo'li bilan qozonini qaynatadi, ishlik qiladi hamda ana shu aholiga gaz suv yetkazib beradi. Hozir bor apros tayyorlaydi, birorta bir hokimiyat vakili kelib, shu kungacha senda nima kamchiliging bor deb so'radi. So'rovnoma o'tkazaydi shu yerda. Yo'q deydi. Hattoki uchastka o'yini ham tanimasa kerak, ana shu yerda aholisi. Oddiy misol. Lekin bitta tadbirkor boryapti, mayli o'sha yerdan tirikchilik qilar, boshqa qilar. Oddiy misol. Lekin ana shu yerda aholisini ham yetkazib qo'yardi. Arzimagan bir gazni yetkazib qo'yadi, suvni yetkazib qo'yadi. Xudo oilalarini ishlik qilib qo'yadi, ish bilan ta'minlaydi. Ham barbod bo'lib borib ko'rib yotganda tashlandiq ahvoldagi yerda u sumkada chiqadi u narsa, tashlandiq ahvoldagi yer. Mana shu yerda obod qiladi birinchi bo'lib bir yo'l o'tib ketsa, bir odamlardan, bir chet eldan investorlarimiz keladi, turistlarimiz keladi, bir ko'rsa, bir nima bilan shahar, nima bilan ko'rgan? Shahar binolari bilan ko'rgan. Bino quriladi tashlandiq yerda. Namanganda men muammo ko'tarmaganman shu kungacha. Yuraman Surxondaryo, Qashqadaryo, Xorazm, Qoraqalpoq hech qayer qolmaydi. Meniki yo'nalishim tanqidiy iqtisodiy yo'nalish. Sud, prokuratura, ichki ishlar, boshqa organlarni o'rganaman. Qurilish bo'yicha endi kelyapman. Soham qurilish sohasini endi ichiga kirib boryapman. Qurilishlar o'rganaman binolarni, lekin qurilish boshqarmalariga endi kirib kelyapman. Maqsad nima akajon batta? Men baralla gapira olaman, tadbirkor
da kolab kuvvetleyemem. Çünkü hazırki kündeki devletimiz rahbarı muhtaram Şavkat Miravonov talablar yapışıyor. Doğru. Tadbirkorluk kollaşmamız gerek. Bu ne soru yaptı? Su soru mu yaptı? Non soru mu yaptı? Yani ki hücretler. Hani vereyim ben de hani onu topu da sürdü. Birincisini. Taskılın geldi. Ana karar olarak yapacağım. Şimdi bu karar. Karar 3 yılda küçüğünü yok atadı. Hemenimizde ayon narsa. Yer kodeksi 36. modda. Moddasıge binaen karar küçüğünü 3 yılda yok. Bu borup arzımagan bir sababke körü. 2 yıl hakkı huzur. 2 yıl mı? 2 yıl. Borup arzımagan sababke körü. Sana şlake bloktan mümkün basakken de bir torsa. Bu bob tıkıp nemeden kuruyorsa pişirgiçten. Pişirgiçten kurgenden. Tohta binayını 40 oku çıkıp koptu dese. Tohta torsa. Tadbırka olurum. Demo çıkıyor yana. Ya şunu da mı yapıyor? Masalarına şunu da mı? Bana karayın. Bu taslayın yana karayın bunu. Böyle karayın. Eskisi. Nasıl gitti? O zaman karayın. Ha. Arzımagan. Bitti. O şey. Fukarolarda kütüş. Zalajdan ya. Zalajdan yası. Garizontal. Holatda kuruluş gereği bo'lgan, bular loyihaga o'zgartirish kerak, vertikal holatda qurib qo'ygan. Bilasizmi? Mana mana. Akajon, hamma tashkilot tasdig'i. Mana hattoki qurilish bo'yicha boshqarma boshlig'i ham tasdiqlab bergan. Bitta, batta bitta narsa bo'libdiki, mana bu narsa burilib qolgani uchun loyihani yangi, bular jarima to'lashyapti, ham loyihani o'zgartiryapti. Mayli, mana ruxsat beryapti shu narsaga. Bu zalajdani burilib qolgani uchun nimaga endi bunga ruxsat bermayapti? Shu narsa qiziqtiryapti. Ya ruhsat bermaganligi to'g'risida hozir og'zak gapimiz bor. Xolos, ha. Lekin ofitsialni bizga hozir loyiha smeta hujjatlar kelishish tizim orqali. Mana sizga shuni aytmoqchiman-da. Ofitsialni qog'oz bermayapti, borib mumkin emas deb og'zaki gapiryapti. Yasmi, og'zaki to'xtatyapti. Qurilish boshqarmasi xodimlari borib, tushundim aka, bir minutda. U termani tushundim, og'zaki to'xtatilyapti deyapsiz, lekin loyiha, mana loyihani o'zgartiradi. Hop, tizim orqali bizga jo'natishdi. Biz agar qaytargan bo'lganimizda, bular aytgan haqiqatan to'siq yo nimadir qilayotgan holat. Mana keldik, qarang hozir. Mana Akramjon aka, mana siz rahbar o'rinbosar lavozimida ishlaysiz, to'g'rimi? Rahbar yo'q ekan. Nayram sabablarga ko'ra bu hozir odatiy hol bo'lib qolgan rahbarlarni topolmasligimiz. Endi qarang. Mana bu hujjatlarni ko'rib bering, mutaxassis sifatida. Kamchiligi bo'lsa, hozir aytib bersiz, shular to'g'rilab keladi. Kamchiligini. Ana shundan keyin siz aytishingiz bo'yicha mana kamchiliklarni qilib keldi, lekin shunda ham kiritadi tizim orqali sizga. Shunda ham bir asossiz yoki bir asosli qilib qaytariladigan bo'lsa, unda bilmadim endi. Naqa jarayon bo'lmaydi. Siz mutaxassis sifatida mana shu tadbirkorimizni qo'llab, hozir hujjatlarini tanishib chiqib, kamchiligi bo'lsa aytib bera olasizmi? Qo'ldan kelgancha aytaman. Rahmat sizga. Mana mana shu hujjatlarni taqdim qilaman, hamma hujjatlar. Çünkü hali işlemegen joyga soliq to'layapti da hozir kungacha. Bilasizmi? İşlemegen joyga soliq to'lab kelyapti. Xuddi shu tartibda qaytadan tizim orqali loyiha tashkiloti bizga jo'natadi. Siz pazar ijobiy xulosa beradi, kelishib loyiha bo'yicha. Keyin biz chiqarib beramiz. Pazar nimada xulosasi ijobiy xulosa bergan mana. Yo, tushundim. Pazardik. Bundan tashqari yana berish kerakmi? Bundan tashqari. Yo, yo'q, tizimdan jo'natadi. Tizimdan jo'natar ekan. Elektronday qilib. Okay, keyin bitta narsa bor. Bizning tizimda bitta qatlamda shunaqangi kamchiligimiz borki, bitta tadbirkor bitta narsani qurayotgan bo'lsa, unga borgan qaysidir mutasaddi bor-ku, uni buzib, moneta xato bor, falon joyga borasan, falon joyda manuni to'g'rilaysan deb bunga yo'l yo'riq ko'rsatmaydi-da. Buz mumkin emas. Nimaga mumkin emasligini asos bilan keltirib, bugun qonunni mana shu yerda mana narsa Shaxsiyat kodeksining 16-4 bandi bo'yicha shuni tushuntirmaydi tushundim. Xudo xolasa. Buni bizning loyihamizni qilib bergan sizga elektron variantda tashlab berish kerak, shuni bilyaptimi o'z? Yo, elektron variant emas. Elektron tizim orqali loyihachilar o'zi biladi. Loyihachi tashlab beradi. Loyihachi sizga jo'natib beradi. Jafar aka sizga yo'nalish ko'rsatib beradi. Loyiha tashkilotining vazifasida. Lekin sizda yo'q-a, kelgani yo'q bu. Yo, tizimda kelgan bo'lganda mana birinchi kelgani mana kelishib chiqarib berilgan. Bo'ldi. Global TV axborot agentligiga kelib tushgan yana bir murojaat yuzasidan Namangan viloyati qurilish boshqarmasiga biz yuzlandik. Tadbirkor bilan va qurilish boshqarmasi
rahbariyati o'rtasidagi nizoga yechimini topdik. Batafsil biz bilan kuzatib boring. Xudo xohlasa mana yirik bir investorimiz Namangan viloyatiga ham kirib kelyapti. Bu bo'yicha bizga qurilish boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari hamda boshqarma boshlig'i tomonidan tadbirkorimizni masalasi ijobiy yechimi topilishida amaliy yordamini berishida va'da berdi. Biz umid qilib qolamiz bulardan. UzGlobal TV